Hayotimiz haqida o'ylarkanmiz, unga hikoya tarzida yondashamiz. Birinchi bo'lib, biz dunyoga keldik, keyin bu narsalar qildik. Xotiralar yaratdik va bugun bo'lsa mana o'qiyapmiz. Yoki qayerdadir ishlayapmiz. Kelajakda yanada ko'proq ishlarni amalga oshirishni niyat qilamiz. Balki dunyo aylanishini, balki yetarlicha pul to'plab, nafaqaxo'rlik davrini chop o'tkazishni rejalashtiramiz. Barchamiz hayotimiz haqida gap ketganda uni mana shunday hikoya tarzida tasavvur etishga moyilmiz. Hikoyaning boshi, o'rtasi va nihoyat so'ngi mavjud. Hayotni hikoya tarzida anglash bir tomondan tushunarli, chunki shunda o'tmishga qarab, bugungi holatimiz haqida yaxshiroq tushunchaga ega bo'lishimiz va kelajak haqida turli umid va orzularga ega bo'lishimiz mumkin. Shuningdek, agar bugungi holat va vaziyatimizni ma'qul ko'rmasak, ertaning yaxshiroq bo'lishiga umid qilgan holda istirob va og'riqlardan oz bo'lsa-da chekinishimiz mumkin. Endi kitob xarid qilish uchun do'konga borish shart emas. Kitoblar o'zi uyingizga keladi. asahi.uz sizning internet do'koningiz. Biroq hayotni ayni damlarini real ma'noda yashab o'tish va kundalik hayot tarzini boshdan kechirish haqida o'ylaganingizda barchasi mutlaqo boshqacha tuyuladi. Ertalab uyqudan turamiz, boshda o'zimizni noxush his etamiz, oshxonaga chiqib kofe tayyorlaymiz, cho'milib chiqamiz va mashinaga minishdan oldin kiyimlarimizni kiyib olamiz. Keyin yo'ldagi McDonald's tamaddixonalaridan yegulik buyurtma qilamiz. Bu ham biz mukkasidan ketgan odatlardan biriga aylanib bo'lgan. Ishxonadagi ishni tugatgach, uyga qaytamiz. Odatda bu paytga kelib ancha charchab qolgan bo'lamiz va Netflix yoki boshqa nima tomosha qilib uyquga ketamiz. Ko'pchilik uchun hayot asosan mana shunday tartibda kechadi. Hayotda odatda umuman olib aytganda ancha normal kechadigan jarayon. Har kuni bajaradigan ishlaringizni qayta va qayta bajarishda davom etasiz. O'zingizning kun tartibingiz bor. Odatda hayot juda ham ilhombaxsh yoki g'ayrioddiy emas. Ko'pchilik uchun hayot shunchaki kundalik tajriba xolos. Xo'sh, buning qandaydir yomon tomoni bor. Ijtimoiy tarmoqlar bizni hamma har doim yaxtalarida dam olib yurgani, ajab tavor sayohatlarga chiqayotgani, Janubiy Osiyodagi 2000 xil bananlarning ta'mini totib ko'rayotgani, hamma o'z sevgan yori bilan turmush qurayotgani va shirindan shakar farzandlar ko'rayotganiga ishontirish bilan mashg'ul. Biroq hayot bu emas. Bu shunchaki hayotda ro'y beradigan eng yaxshi vaziyatlar. Biz Instagramda kuzatilgan insonlarimizning yoki kinolardagi insonlarning hayotida ro'y berayotgan bunday baxtli lahzalarni muntazam ravishda ko'rib boramiz va bu o'z hayotimiz hikoyasini qanday talqin etishimizga ta'sir ko'rsatadi. Biz o'z hayotimizni iloji boricha ko'proq baxtli lahzalardan, go'zal lahza va vaziyatlardan iborat bo'lishi kerak bo'lgan hikoya tarzida ko'ra boshlaymiz. Va hayotimizda hech qanday ajabtovur, g'ayritabiiy narsalar sodir bo'lmayotgan kunlarni sifatsiz kunlar sifatida ko'ra boshlaymiz. Ajoyib kunlar umidimiz nishoniga aylangan. Odatiy kunlarimiz esa zerikarli kunlar sifatida ko'riladigan bo'lib qolgan. Biz o'zimizni hayotimizni o'z qobiliyatlarimizni havoga sovurayotgandek his qilamiz. Biroq biz o'zimizga aytib beradigan ertak yolg'ondan iborat. Hech kimning hayoti biz o'ylagancha sarguzasht va iliq lahzalarga boy emas. Hatto Dwayne Johnson va Elon Muskning hayoti ham unday emas. Albatta, bu insonlar bizdan ko'ra ajoyibroq va muhimroq ishlarni amalga oshirishyapti. Ammo ularning hayotining katta qismini ham ertalab qiyinchilik bilan uyg'onish, o'zlari yoqtirmaydigan ishlarni bajarish, qattiq mehnat qilish, asabiylashish va ovqatlanish kabi boshqa barcha insonlar kundalik bajaradigan ishlar tashkil etadi. Ularning hayotining asosiy qismi mana shunday kundalik zerikarli tartibda kechadi. Ular hayotni siz yashayotgandek yashashadi. Hayot ham uchun bir xil tajriba. Faqat bitta farq bo'lishi mumkin. Siz ish bosimidan charchab qachondir Bagama orollariga borib dam olish haqida o'ylasangiz, charchagan Elon Musk Marsga borib dam olish haqida deylik, siz har kechqurun 8 soat uxlaysiz. Demak, bir kunda yashash uchun bor yo'g'i 16 soat vaqtingiz qolar ekan. Boshingizni yostiqdan ko'tarish va uni qayta yostiqqa qo'yish o'rtasidagi kechadigan va ancha tabiiy tuyuladigan narsalar mana shular hayot demak. Hayotning bori shu. Mana shu jarayonning qayta va qayta takrorlanishi hayot deb ataladi. Bu fikr qaysi tomondan qarashingizga qarab juda ham tushkun yoki nihoyatda ilhombaxsh fikr bo'lib tuyulishi mumkin. Agar mana shu oraliqdagi 16 soatni yoqtirmasangiz, bu fikr sizga tushkunlik keltirishi mumkin. Odatda ko'pchiligimiz o'zimizning yomon odatlarimiz qullarga aylanganmiz. O'zimiz bajarishni istamaydigan ishlarni amalga oshiramiz. O'zimiz uncha ham xush ko'rmaydigan ishlarda ishlaymiz. Biz tushib qolgan moliyaviy yoki ijtimoiy vaziyat o'zimiz uchun qoniqarli bo'lmaydi. Shunday ekan, har kuni kundan kunga o'zimiz yoqtirmaydigan ishlarni bajarish bilan mashg'ul bo'lishga majbur bo'lamiz. Kelajak haqida tinmay turli tuman tasavvurlarga berilishimiz sababi ham ana shunda. Biz hali-haligacha hayotimizning haqiqiy lahzalarini yashab o'tishimiz mumkinligiga umid qilib, yorqin kelajakni kutmoqdamiz. Agar hayotimizning bori hozirgi kunlarimiz kabi boshqa kunlardan iborat bo'lsa, unda bu bizni g'amgin qilmay qo'ymaydi. Lekin hammasi biz o'ylaganimizchalik yomon emas, chunki butun boshli hayotimizni o'zgartirishimiz hammamiz tasavvur qilganchalik mashaqqatli ish emas. Hayotimizni mana shu 16 soatlik kichik sahnalar ichida yashab o'tar ekanmiz, bu vaqt o'zimizni va harakatlarimizni mukammallashtirishimiz uchun ko'plik qilmaydi. O'zimiz bajarishni istagan va biz uchun foydali bo'lgan odatlarni o'zlashtirishni boshlashimiz mumkin. O'z tamoyillarimiz va shaxsiy qadriyatlarimizga mos tushadigan va biz har kuni bo'lishni orzu qiladigan insonga aylanishimizga yordam
yordam beradigan qarorlarni qabul qilishni o'rganishimiz mumkin. Chunki yaxshi hayot bu yaxshi kunlardan iborat bo'lgan hayot. Yaxshi hayot deganda biz istagan barcha narsa sodir bo'lgan, hech qanday qiyinchilik yoki muammo tug'ilmagan paytlarni tushunishimiz noto'g'ri. Biz harakat qilib turgan kunlarning o'ziyoq yaxshi hayotni belgilab beradi. Biz yaxshiroq yashashga harakat qilib ko'rdik. Qadriyatlarimizga mutanosib qarorlarni amalga oshirdik va bizni xursand qiladigan kichik-kichik ishlarni amalga oshirdik. Mana shuning o'zi yaxshi hayot sanaladi. Kichik lazzatlar bizni baxtli eta oladi. Do'stingiz bilan qizg'in suhbatlar o'tkazish yoki mehr bilan ovqat tayyorlash va mazali ovqatingizni tatib ko'rib, bundan mamnun bo'lishingiz mumkin yoki vaqti bilan bittadan ijobiy odatlaringizni ko'paytirib borishingiz kayfiyatingizni cho'g' etishda hissa qo'shishi mumkin. Hayotingizning ma'lum bosqichiga yetib, bu kabi harakatlar avtomatik tarzda amalga oshiriladigan bo'ladi. Ammo bir muammo tug'ilishi mumkin. Yangi odatlarni o'zlashtirishni boshlaganingizda, deylik, har kuni YouTube'dagi videolarni mukastan ketgancha tomosha qilish odatini kitob o'qish odatiga o'zgartirmoqchi bo'lganingizda, kishi uchun juda qiziqarli bo'lgan odatdan sekin va mushkul bo'lgan odatga o'tishingiz talab etiladi. Natijada bunday katta o'zgarish ilojsiz tuyulishi va siz harakatni boshlamasdanoq unga nuqta qo'yishingiz mumkin. Bu muammo bilan yuzlashishning ajoyib bir yo'li mavjud. Bu ham bo'lsa, hammasini kichikroq o'zgarishlardan boshlashdir. Misol uchun, nihoyatda qiziqarli bo'lgan odatlaridan deylik, xilma-xil videolar tomosha qilishdan o'rtacha qiziqarli bo'lgan odatga, ya'ni foydali videolar tomosha qilishga o'tishingiz mumkin.